sizga eng yaqin insonlaringizdan biri. Bu albatta ayolingizdir. Shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ayollarga ikrom ko'rsating. Allohga qasamki, ularni mard erkaklargina e'zozlar, pastkash kimsalargina ularni xo'rlar deb ta'kidlaganlar. U sizning umr bo'yi do'stingiz, hayotingizdagi eng uzoq davom etadigan sherigingizdir. Unga muloyimroq bo'lishingiz lozim. U sizga eng yaqin kishilarning biri. U go'zal muomalangizga eng haqli insonlardan biridir. Aybsiz inson bo'lmaydi. Xatoga yo'l qo'yganda kechiring. Qo'pollik bilan yo'lga solishga urinmang. Ular qovurg'amizdan yaralganlar. Kuch ishlatsak, sindirib qo'yishimiz ehtimoli mavjuddir. Sindirib qo'yishimiz esa ularni yo'qotib qo'yishdir. Ayolingiz bilan hikmat ila hayot kechiring. Insonga hikmat berilgan bo'lsa, u qadar husnli bo'lmagan ayol bilan ham baxtli yashaydi. Agar inson hikmat birla yashamasa, kuch ishlatish, g'azab qilish ila yashasa eng go'zal ayol bilan ham baxtqaro yashaydi. Shuning uchun ham insonga beriladigan eng beqiyos ne'mat hikmatdir. Alloh taolo Baqara surasida bunday deydi. Kimga hikmat berilgan bo'lsa, darhaqiqat ko'p yaxshiliklar berilibdi. Yana aytadiki, ular birla yaxshi hayot kechiring. Niso surasi 19-oyat. Ular bilan yaxshi hayot kechirishning chin ma'nosini bilasizmi? Yaxshi hayot kechirmoq ularga ozor berishdan tiyilishgina emas, balki ulardan keladigan ozorga tahammul qila olishlikdir. Ayoliga ozor bermaydigan, ayolidan ozor kelsa ko'taradigan bo'lishiga buyurdi Alloh azza va jalla. Tasavvur qilyapsizmi? Uyingizda faqat xushmuomalalik bor, uyingizda mehr bor, uyingizda tabassum bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ko'p tabassum qilar edilar. Rasulullohda biz uchun namuna bor. Bilsangiz uydagi mehr-muruvvat hamda mehr-muhabbatni salom berish bilan, tabassum qilish bilan, kechirimli bo'lish bilan, gohida unga yordamlash bilan o'zingiz paydo qila olishingiz mumkin. Hattoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ahli oilasining xizmatini qilar edilar. Kiyimini o'zi tikar, uyni tozalash kabi ishlarni qilar edilar. Ayol bilan yaxshi hayot kechirishlik eng yaxshi ishdir. Nafaqat eng yaxshi ish, balki yaxshilikni bari oiladadir dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizlarning eng yaxshilaringiz ahli oilasiga yaxshi bo'lganingizdir deganlar. Ko'pchiligimizga sir emas, ko'cha-kuyda, ish joyimizda, mijozlar bilan, xaridorlar bilan bo'lgan aloqamizda tabassum qilishlik, muloyim so'zlashlik, kulib, yoqimli gaplar bilan suhbat qurish bir odatga aylanib qolgan. Ammo lekin uyga qaytganda esa inson tabiat ko'tarmaydigan qo'pollik, haqorat, g'azab va kerak bo'lsa kaltaklashishlikdan ham toyimaymiz. Axir sizni eng yaqin odamingizdan biri bu ayolingiz. Endi aytingchi, go'zal muomalangizga haqlik emasmi? Eh, siz qayoqdan ham bilar edingiz, birodar. Ayollarni o'zi ishdan kelishimiz bilanoq, hali undoq, hali bundoq deb boshni og'ritishadi-da. Yo'q do'stim, bu kabi bahonalarni urkach qilmang. Alloh taolo ulardan keladigan ozorni ko'tarishimizga buyurdi. U sizga yoqmaydigan gap aytsa, siz unga yoqadigan gap ayting. Xaridor yoxida haqoratli gap aytsa ham, kulib javob beramiz-ku. Nahotki uydagi mehr-muhabbatni o'z qo'limiz bilan yarata olmasak. Bir marta ko'radigan odamingiz tabassumingizga loyiqu, doim xizmatingizda bo'lgan, farzandlaringizni tarbiya qilgan, uyingizni saqlagan, taomingizni tayyorlagan, kiyim-kechagingizni toza tutgan, sizni har qancha yoqtirmasin, lekin odob andisha tufaylik ichidagi barcha tuyg'ularni butun umr ayta olmay yoningizda hayot kechirayotgan ayolingiz haqlik emasmi? Haqlik emasmi? Haqlik emasmi? Aslida esa balki u eng haqli insondir. Bilasizmi nima? Asl erkakning erkakligi ayoliga go'zal muomala qila olishlikdadir. Haqiqiy mu'min musulmon erkak uyga kirib kelganida bayram kayfiyati tus olishi kerak. Erkaklar borki, uydan chiqib ketganlarida bayram bo'ladi. U chiqib ketganligi uchun xursand bo'lishadi ayoli va farzandlari. Buning sababi esa ahli oilasiga go'zal muomala qila olmaganligidadir. Shuning uchun ham Alloh taolo o'zidagi go'zal sifatlari bilan bandalarini ham xulqlanishini xohlar ekan. Allohning go'zal sifatlaridan biri halimdir va barcha halim kishilarni yaxshi ko'radi. Siz halim bo'ling, insonlarga halimlik qiling. Halimlik qilishingizga eng haqli inson bu ayolingizdir. Siz eng ko'p aloqa o'rnatadigan inson ham bu albatta ayolingizdir. Demak, qiyomat kunida ham eng ko'p sizdan so'raladigan mavzu ayolingiz bilan qilinadigan muomalangizdir. Ey ayollar, opalar, singillar, erni siz mahkam ushlamoqchi bo'lsangiz, eringiz soat 5 ta keladigan bo'lsa, 4 da tayyorgarlikni qiling. Eshiklarga suvni sepib, kerak bo'lsa rayhonlarni bir qator tepasiga suv urib,
kiymagan ko'ylaklaringizni kiyib, shunday eringiz kirib qatib qolsin. O'zim uyimga kirdimmi, boshqa uyga kirdimmi, adashib qoldimmi? Siz shunday kiyiningki, ko'chada sizni tanimasdan turib orqangizdan sizga gap tashab qo'ysin. Shunday holatga kelsangiz, shirin so'zlik bilan keldingizmi xo'jayin? Bugun ajoyib kech kirish qiyin bo'ldi-ya. Kechadan beri kutaman, vaholanki ettaman kuzatgansiz. Oldiga shirin ovqatlarni qo'yib, hamma yo'lni muhayyo qilib, juda sizni sog'ingan edimda, Xudo bergan baxtli ekanman deganingizdan keyin uni siz ko'zini ham va butun holatini o'zingizga rom qilganingizdan keyin boshqalardan ko'ra o'ylanadi. O'libman-u jannatga tushibman. Alhamdulillah. Xudoga shukr. Demak, opa singillarimiz mana bu tomonga e'tibor berish kerakki, ya'ni erni er qiladigan, qora yer qiladigan. Nolimang boshqa yoqqa ketib qolyapti deb. O'sha boshqalar beradigan narsani siz bering, undan keyin sizga olib keladigan go'shtni boshqa yoqqa olib ketib qolmaydi-da. Sizga qilib keladigan faketlarni boshqa yoqqa olib ketib qolmaydi-da. Shunda siz erni o'z qo'lingizga olgan bo'lasiz. Shunday holat. Va shunga o'xshagan o'z ota-onangizni qanday hurmat qiladigan bo'lsangiz, qayna-qaynatani ham shunday hurmat qiling. U qayna sizni o'zi istagan, topgan, u erdan ham, eringizdan ham, qaynatangizdan ham avval birinchi sizni eshigingizni taqillatgan shu qayna bo'ladi. Shuni siz mahkam ushlang, hurmatini qiling. U qayna sizni kelin emas, qizim deydigan bo'lsin. Qayerga bo'lsa sizni yetalab boradigan, chunki ertaga oradan 10 yil, 20 yil o'tar, siz ham qayna bo'lasiz. Undan keyin siz qayningizga nimani qilgan bo'lsangiz, o'shani siz keliningizdan shuni kutib oling. Va shunga o'xshagan hayron qolasiz. Ko'plar o'z eri turib boshqalarni yaxshi ko'rib qolishliklar, erga xiyonat qilishliklar, u erga xiyonat qilayotganlar bilib qo'ying, buni natijasi sizni farzandingizni orqasidan kutiladi. Xudo saqlasin. Shuning uchun biz aytamiz, avvalo turmushga berayotgan qizimizni turmushga berishdan avval turmushga tayyorlaylik. Sen boshqa xonadonga ketyapsan. Kiyobalarni hurmat qilgin, qayna qaynatani hurmat qilgin. O'sha xonadondagi bo'lgan narsalarni bizga chaqib kelmagin, chaqimchilik qilmagin. Shunday to'kin sochin zamonda och qolyapman degan kelinlarga hayron qolasiz. Qaysi xonadonda hozir och qolishlik bor? Shunday to'kin sochin xonadonda shunday holatlar. Shuning uchun qizlarimiz tayyor bo'ling. Erni mahkam ushlashlik teskari tomondan emas, mana bu tomondan mahkam ushlashlik bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo har bir xonadonga kelgan kelinni qadamini qutlik muboraklik qilsin. Va o'sha nikoh kechasida qiladigan holatimiz ham bor. Sizni xonadoningizga yangi kelin keldimi? Demak, u kelinni barakotlik bo'lishligi uchun muxtasar viqoyani sharhi majmual maqsudda bayon qilingan, kelinni oyog'ini bir chilopchinga yuving. O'sha xonadonni to'r burchagiga seping. Shu kelin shu xonadonda bor ekan, uchta balodan Xudo saqlaydi kelin kiyodi debdi. Pes bo'lishdan, mahov bo'lishdan, jinni bo'lishdan Alloh saqlaydi. Chunki kelinga ham, kiyovga ham qasd qilganlar ko'p. Ilmi amal qiluvchilar ko'p. Bu ilmi amal qiluvchilar hattoki Rasululloh de zotga ham qilgan. Albatta bu kelinni ham kimdir olaman degan hasad qilib turibdi, kiyovga ham kimdir qiz beraman degan hasad qilib turibdi. Shunday balo ofatlardan Alloh saqlaydi. Endi so'raydilar, chilla degan narsa yo'q. Chilla degan narsa yo'q. Lekin betahorat yurmasin, betahorat ko'chaga chiqmasin, betahorat ko'chalarda yurmasin. Har qanaqa jin, pari bulardan uzoq bo'ladi. Shu narsalarga itoat qilishligi lozim bo'ladi. Biz Xudodan so'raymizki, xonadonga kelinni oyog'i yarashdi degan so'z bor. Qaysi kelinni oyog'i yarashdi? Kelinni oyog'i yarashlik bilan ba'zilar o'ylaydi. Molim tug' berdi, kelinni oyog'i yarashdi. Erim yaxshi mansabga erishdi, mayli. Yoki mashina yutib oldik, mayli. Bu ham balkim kelinni barakotidir. Lekin haqiqiy barakot qaysinda? Haqiqiy barakot kelin keldi-da xonadonimizda benomoz yo'q bo'lib ketdi. Kelin keldi-da
kuyov sigaret tashavardi. Kelin keldida, kelin doim tahorat bilan ibodatda hammani ibodatga berib qo'ydi. Bu kelinni oyog'i yarashganligi. Xudo taolo siz bilan bizga ham shunday soliha obida Allohning ibodatini qiladigan, Xudoning kalomini o'qiydigan kelinlardan nasib etsin. Kelinlarimizga insofi tavfiq ato qilib, qayna qaynatani, kiyobalarni hurmatini qilib, xizmatini qilib duolarini olishligini Alloh nasib va ro'zi aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ushbu video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing va yaqinlaringizga yuboring. Yaxshilikni ulashish uni qilgan bilan barobardir. E'tiboringiz uchun rahmat.